baxtli oilalar soni ko'p bo'lishi mumkin edi. Agarda erlar ayollarni yaxshi tushunganlarida. Ayollar esa futbolni. Assalomu alaykum. Futbol TV telekanalida Offside ko'rsatuvi va uning boshlovchisi Ibrohim Ahmedov. Bugun ko'rsatuvimizni ko'rmaysiz. Kosmosda ham futbol uchrashuvlari o'tkazilishini, Oltin to'p Odil Ahmedovga taqdim etilishini, Ronaldoning futbol bilan xayrlashishini, Tottenhamning Yevropa Chempionlar Ligasidan so'ng kubokni olib qochishini, Real Madridning yana Zidane xizmatlaridan voz kechishini. Ko'rsatuvning bugungi soni ham qiziqarli lavhalar, voqealar va shartlardan iborat. Shart deyishimizga sabab bugungi dasturimizda ham mehmon bor. Umuman olganda, Offside ko'rsatuvining har bir soniga aynan futbolni tushunadigan mehmonlarimizni taklif etishga astoydil harakat qilamiz. Endi hazil tariqasida balki ba'zi bir sonlarimizda futbolni tushunmaydiganlar ham bo'lishi mumkin. Bu albatta keyingi sonlarda. Bugun esa futbolni juda ham yaxshi tushunadigan, futbol ommasiga juda ham yaxshi tanish bo'lgan, bir so'z bilan aytadigan bo'lsak, Futbol TV kanali sport sharhlovchisi, futbol sharhlovchisi bo'ldi. Davron Fayziyev. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Rahmat. Sizni Offside ko'rsatuvimizni 2-chi sonida qarshi olayotganimizdan benihoyat xursandmiz. Va bugun qiziqarli suhbatlar bizni kutmoqda. Aynan futbol maydonidan tashqarida bo'lgan qiziqarli ma'lumotlar, nima deyishimiz mumkin, lavhalar, eng asosiysi suhbat va sizni fikringiz. Agarda tayyor bo'lsangiz, u holda boshlashimiz mumkin. Boshlaymiz. Demak, bugun biz siz bilan birinchi mavzu bu hozirda jahon transfer ommasida shov-shuv bo'layotgan Eden Hazard'ni, aynan Chelsea vakilini Qirollik klubi tarkibiga kelib qo'shilishi haqida so'z yuritmoqchimiz va Offside ko'rsatuvini shu bilan boshlash niyatidamiz. Agarda qarshi bo'lmasangiz, dastlab biz lavha tomosha qilamiz, aynan Hazard bilan bog'liq bo'lgan lavhani. Ana undan keyin esa menda ba'zi bir savollar bor. Meni nazarimda tomoshabinlarga ham bu savollar qiziq bo'lsa ajab emas. Javobni esa sizdan olamiz. Kelishdikmi? Kelishdik. Bu holda marhamat, lavhani kuzatamiz. Hech kimga sir emaski, Eden Hazardning 3 nafar ukasi ham futbol olamida barchaga yaxshi tanish. Bular Borussia Dortmund a'zosi Targan Hazard, Serkel Brugge futbolchisi Kilian Hazard va Tubis a'zosi Ethan Hazard. Ma'lumot o'rnida aytib o'tish kerakki, Edenning otasi Thierry Hazard ham qachonlardir yarim professional darajadagi futbolchi bo'lgan va hozirda u farzandlarining ishlari bilan shug'ullanadi. Va eng qizig'i Hazardning onasi Karin ham Belgiya ayollar ligasida hujumchi bo'lgan. Bizdan 5 kishidan iborat yaxshi jamoa chiqishi mumkin edi. Otam hali ham futbol o'ynaydi. Onam esa murabbiy bo'lishi mumkin edi, deydi Eden Hazard. Hazard Real tarkibiga kelib qo'shilishi bilanoq u qaysi raqamda to'p tepishi barchani qiziqtirayotgan edi. Endilikda Hazard avvallari Cristiano Ronaldoga taklif etilgan 7-chi raqam ostida harakat qiladi. Xabaringiz bor, Hazard Chelsea tarkibida 10-chi raqamda o'ynardi, ammo Realda unga bu raqam nasib etmasligi aniq edi, chunki ushbu raqam xorvatiyalik futbolchi Luka Modrichga tegishli. Endi masalaning ikkinchi tomoni, eng qizig'i Ronaldo jamoani tark etganidan so'ng 7-chi raqam darhol o'z egasini topdi. To'g'ri, u qandaydir futbol yulduziga topshirilmadi, aksincha ispaniyalik yosh hujumchi Mariano Diazga taqdim etildi. Endi savol tug'ilishi aniq. Nima uchun bu raqam undan olib qo'yildi va Hazardga topshirildi? Buni esa klub rahbariyati yakuniga yetgan mavsumda Mariano o'yinidan qoniqmaganligi bilan izohladi. Real har doim vaziyatdan unumli foydalanishga odatlangan. Hazard kelishi aniq bo'lganidan so'ng darhol Marianodan 7-chi raqam olib qo'yilgan bo'lsa ajab emas. Sababi Eden hali Qirollik klubi bilan shartnoma imzolashga ulgurmasdanoq Hazard nomi yozilgan 7-chi raqamdagi futbolkalar sotuvga chiqarilgan. Bu esa Real agarda belgiyalik futbolchi bilan kelishuvga erishadigan bo'lsa, u holda 7-chi raqam unga topshirilishi allaqachon aniq bo'lib ulgurganidan darak beradi. Masalaning yana bir tomoni yulduz futbolchining Realda o'z o'yinini topa olishi. Tarixga e'tibor beradigan bo'lsak, Qirollik klubi asosan yulduz futbolchilarni o'z tarkibiga qo'shib kelgan. Bu klub rahbariyatining asosiy prinsiplaridan biridir. Ammo yulduz futbolchilarning barchasi ham Realda o'z o'yinini topib keta olmagan. Masalan, Michael Owen, braziliyalik Kaka, o'yinni unchalik qo'shmagan David Beckham. Xo'sh, lavhani ham ko'rdik. Ana endi esa bemalol savollarga o'tsam bo'laveradi. Davron aka, meni qiziqtirayotgan, balki butun futbol ommasini yoki mana o'zbekistonlik futbol muxlislarini qiziqtirayotgan savol. Hazardni
real tarkibiga kelib qo'shilishi, bu o'sish davri yoki bunday top klubda futbolchi sinib qolish ehtimoli ham bormi? Hazardning Realga o'tishini birinchi navbatda aytib o'tmoqchimanki, Florentino Perez, ya'ni Real Madrid klubining prezidenti o'tgan mavsumdagi xatolarini to'g'rilashga bo'lgan harakati. Birinchidan shu. Negaki, o'tgan mavsum o'zining eng asosiy to'p urari, lideri, haqiqiy yulduzini sotib yubordi Ronaldoni va uning o'rniga birorta o'sha darajaga yaqin bo'lgan futbolchi taklif etmadi. Natijada Real hujumida yaqqol muammolar kuzatildi. To'g'ri, Benzema qo'lidan kelgancha bu muammolarni yopishga harakat qildi, biroq uning bir o'zi buni eplay olmadi. Gareth Bale formasini yo'qotdi. Natijada Real hujumida lider yetishmadi yaqqol. Endi bu mavsumda Perez tushundiki, ana o'sha narsani bartaraf qilmasdan iloji yo'q. Azar olindi, mana Yovich ham jiddiy transfer bo'ldi. Endi Yovichning pozitsiya nuqtai nazaridan misol uchun Ronaldoning o'rnini emas, balki ko'proq Benzema bilan rotatsiya qilinishi mumkin. Eden Hazard esa aynan o'sha hujumni boshlab beruvchi, kerak paytda yakunlovchi pozitsiyaning bo'shab qolgani o'rniga taklif etildi. Florentino Peresning ikkita xatosini ham qo'shimcha sifatida aytishimiz mumkin. Birinchisi, yuqorida siz aytib o'tganingizdek, misol uchun Cristiano Ronaldo aynan Juventusga sotib yuborilgani. Ikkinchi masala, qatorasiga 3 marotaba Yevropa Chempionlar Ligasi bosh sovrinini qo'lga kiritgan. Umuman, hali futbol tarixida bunaqasi bo'lmagan. Bitta klub qatorasiga 3 marotaba Chempionlar Ligasi g'olibligini qo'lga kiritmagan va bundan tashqari murabbiy sifatida ham qatorasiga 3 marotaba bitta murabbiy hali Chempionlar Ligasi sovrinini qo'lga kiritmagan. Zidandan nima uchun voz kechdi o'shanda va yana nima uchundir qaytarib oldi? Bu ham xatosini tushunib yetganmi? Albatta, bir yil vaqt kerak bo'ldi shuning uchun. O'sha narsani sekin-sekin mana Peres tiklayapti. O'zi qilgan xatolarni o'zi to'g'rilashga harakat qilyapti. Chunki sal qoldiki, Florentino Peres muxlislar ko'z o'ngida juda bir yomon inson, mag'lubiyatlarning asosiy sababchisi obraziga ega bo'lib borayotgan edi. Perez buni his etdi. Bu narsa esa uning klubdan ketishiga ham zamin yaratishi mumkin edi va u tezda hammasini to'g'rilashni boshladi. Zidanning o'zini qaytarishni uddaladi. O'zini ega ketkizgan, chunki o'zgarishlar davri boshlanayotganini sezgan Zidan qo'shilmagan edi o'shanda uning fikrlari bilan. Natijada ular xayrlashishiga to'g'ri keldi. Hozir Zidanning kelishi o'sha esingizda bo'lsa, o'sha paytdagi shartlaridan biri transferda Zidanga erkinlik berish, tarkib masalalariga aralashmaslik, shunga o'xshagan shartlar bilan Zidan qaytarildi. Endi mana Hazardning kelishi, ya'ni to'g'ri, oldin ham yulduzlar taklif etilgan va ishlar yurishmagan paytlar bo'lgan. U paytlar bilan solishtirib bo'lmaydi. U payt Galaktikos davri. Asosan transfer xatolari Galaktikos davrida edi. Ya'ni bitta pozitsiyada bitta, ikkita zo'r yulduz bo'la turib, yana ustiga yulduz olish xatolari edi. Bu yerda aytayotganimdek, Azarga joy bor. Hozirgi vaziyat boshqacharoq. Hozir jamoa inqiroz, bu o'tgan mavsumdan da yomon natija ko'rsatish iloji yo'q-da Real uchun. Ya'ni Azar o'zi uchun qulay payt keldi. Oldin ham Azarni taklif etgan Real o'tmagan yoki kelisha olishmagan klublar. O'sha paytda o'tganda balki yurishmasdi ish. Kimdir so'rasa qolib ketardi. Ronaldo payt o'tganda balki ishlari yurishmasdi. Hozir ideal vaqt Azar uchun. Unga talab bor. Talab bor. Jamoa natijalari pasaygan, undan past natija ko'rsatish qiyin masala. Buning ustiga Zidane tushunib turibdiki, jamoani sal yangilash davri. Yangilash davrida Ronaldo ham esingizda bo'lsa, qanaqa payt kelgan edi. Realda Galaktikos davri tugab, o'sha Beckham, Raul Beckham, Ronaldo ular davri tugab, hatto o'sha Raulning birinchi mavsumda raqamini ola olmagan, 9-chi raqamda o'ynagan. Keyingi mavsumiga 7-chi raqam olgan. Aytmoqchimanki, o'tish davrida kelgan. Azar ham o'tish davrida. Ya'ni qulay vaziyat demoqchiman. Shunga ozgina ko'proq ehtimoli bilan Azarning transferi omadli chiqsa kerak degan taxminim bor. Ronaldo Angliya Premier Ligasidan keldi. Angliyaning kuchli jamoasidan, Manchester United'dan keldi. Va deyarli yoshi bir xil edi, deyarli. Yoshroq edi. Xo'p. Azar ham Angliyaning kuchli klubidan, Angliyaning aynan Chelsea'ning yetakchisi sifatida Realga kelyapti. Va siz aytgandek, o'sha
yangilanish davriga kelyapti. Angliyadan kelyapti. Demak, u xuddi Ronaldo singari bu yerda ham balki fantastik o'zgarishlarni amalga oshirishi mumkin. Bu qiyin masala chunki baribir Ronaldo va Messi alohida dunyo. Alohida dunyo. Hazar necha bor harakat qildi ularning darajasiga chiqishga-yu, ammo qiyin. Hazar o'sha Ronaldo va Messi va boshqa futbolchilar orasida ba'zida chiqib qoladi-yu. Mana orada bir Griezmann chiqdi, Neymar chiqdi, Ribery chiqdi. O'shalarga raqobatchi sifatida uchlikka kirishga harakat qiladiganlar orasida shubhasiz Hazar bor. Mbappe-chi? Mbappe endi yangi avlod. Baribir, bugungi yangi avlod. Oldingilarni nazarda tutyapmanki, o'sha Ronaldo va Messi darajasi hamda qolganlar darajasi o'rtasida turadigan ba'zi iste'dodlar bor-u, Hazar o'shalar qatori. Xullas, Ronaldo va bu Hazar Messi, shundaymi? Ronaldo va qo'shimchasiga Ronaldo va Messi Hazar. Ronaldo va Messi Hazar. Kim bir narsaga e'tibor berdingizmi? Bizni ko'rsatuvimiz mana aynan hozir biz Real haqida gaplashyapmiz va kuzatayotgan bo'lsangiz, aynan Futbol TV kanalida ham Real Atletico Madrid jamoalari o'rtasiga o'yin ketmoqda. Bu ham bejizga emas. Biz bu to'g'ridan-to'g'ri efir, buni biz hech qanaqasiga o'zgartira olmaymiz. Har tomonlama ko'rdingizmi? Mos tushmoqda bugungi mavzuyimizga. Xo'sh, Hazar. Demak, bugun Zidane tomonidan qabul qilingan to'g'ri tanlov, shundaymi? Bugungi kunda mavjud bo'lgan variantlar orasida eng zo'r 3 tadan bittasi Hazar. Real uchun. Eng zo'r 3 tadan bittasi. Ikkita kim bo'lishi mumkin edi? Bittasi Mbappe shubhasiz. Endi mana Pogbani ham e'tirof etishdi-yu, lekin Pogba varianti qanchalik to'g'ri keladi? Pogbada lekin mana qiyin bo'lishi mumkin. Negaki Toni Kroos hamda Luka Modrich uning pozitsiyasida o'ynaydi. Bundan tashqari Pogbani xarakteri ham bor. Men shaxsan Pogbani ham bor xarakter. Lekin Hazar maydonda o'ynaydi. Soch turmagiga ko'proq bezak berishdan ko'ra, e'tibor berishdan ko'ra maydonga ko'proq e'tibor qaratadi. Bu bir. Men shaxsan men bilmadim bu fikringizni tomoshabinlar yoki siz qanchalik qo'shilasiz. Pogbani shaxsan men ikkinchi Balotelli deb hisoblayman. Juda ham ko'p gapiramiz, lekin maydonga kerak bo'lgan, qiyin bo'lgan, muhim bo'lgan uchrashuvlarda afsuski natija juda Balotelli chalay emas lekin. Balotelli bilan farqi, Balotelli shunaqangi bir xarakter egasi edi-ki, hali nimadir yoqmasa shu maydonni o'zidan ham hammasini tashab chiqib ketadigan darajada edi-da. Pogba janjallarga aralashadi, ko'proq uniki sahna ortida qolib ketadi. Ya'ni ommaviy axborot vositalari orqali eshitib qolamiz, Pogba murabbiy bilan kelisha olmayapti. Lekin aniq fakt, video yoki maydonning o'zida bir qiliqlar qilib, futbolkalarga yozuvlar yozib, jahl qilib, unaqa narsa yo'q. Maydonga tushdimi, sal o'zini bosib oladi. Naryoda tashqarida sal to'g'ri xarakteri bor. Lekin Pogbani baribir biz o'sha azarchalik mehnatkash futbolchi deb aytishimiz qiyin. Pogbani misol qilib keltirganimki, Real bir qiziqib ko'rdi. Kerakmi deb o'ylaysizmi Pogba Real uchun? Kerakmi bugungi yangilanish davrida? Soppa-sog' Modrich va Kroos paytida kerak emas. Demak, xulosa qilib aytadigan bo'lsak, bugungi kunda Hazarni aynan Real tarkibiga Santiago Bernabeu'ga kelishi Zidane tanlagan yo'l, to'g'ri yo'l. To'g'ri deb hisoblaysiz. Va bu savolga to'liq javobni, aniq javobni Davron Fayziyev bildirgan fikr va balki boshqa futbol muxlislari, futbol mutaxassislari tomonidan bildirilgan fikr qanchalik o'zini oqlashini esa endi buyog'iga yangi mavsum ko'rsatib beradi. Shunday. Ana endi bitta savol menda. Biz bu yerda top, ya'ni Realning top 10 talik eng omadsiz transferlar ro'yxatini tuzib chiqqanmiz. Qiziq bo'ladi. Omadsiz 10 talik. Siz ushbu 10 talikni hozir biz e'lon qilishimizdan avval ushbu 10 talikka kimlarni kirita olasiz? Kimlar bor deb o'ylaysiz? Mana shu 10 talikda sizga hozir lavhani taqdim etishimiz lozim. Esimga keladiganlardan mana Kaka. Esimga keladiganlardan Owen. Mana shu ikkita o'yinchi o'sha avval Realga kelishidan avval katta yutuqlarga erishib turib, individual yutuqlarga erishib turib, hatto jamoaviy yutuqlarni ham qayd etib, keyin kelib yo'q bo'lib ketgan futbolchilardan eng yaqqol misollar sifatida shularni keltirib. Bayilni bu yerga kiritishimiz mumkinmi? Mumkin. Bo'lmasa, hurmatli tomoshabinlar, bizda ofsayd ko'rsatuvi va
biz 10 ligimizni taqdim etamiz. Ya'ni Realning omadsiz 10 transferi. 10 ligimizda Daniel yarim himoyachi Thomas Gravesonni ochib beradi. 2005-yilning yanvar oyida 3,5 million yevro evaziga Evertondan Qirollik klubiga kelib qo'shilgan futbolchi yakunda jamoani tark etgan Makalelining o'rnini egallashi kutilgandi. Yarim himoyachi bir nechta o'yinlarda o'zini ko'rsatishga muvaffaq bo'ldi, ammo keyin esa Galacticosning e'tiboridan chetda qola boshladi. Chunki uning qo'shtirnoq ichidagi qobiliyatlardan biri futbolchilarning oyog'iga tepish va jamoadoshlari bilan qo'pol muomalada bo'lish edi. Yakunda ushbu tartibsizlikka Fabio Capello nuqta qo'ydi. Klubga kelish Balanoq italiyalik murabbiy shuni ma'lum qildiki, Gravesson uning o'yini konsepsiyasiga to'g'ri kelmaydi. Realda omadi chopmagan yana bir futbolchi bu Antonio Cassano, italiyalik hujumchi Qirollik klubiga 2006-yilning yanvar oyida kelib qo'shiladi. Ammo Fabio Capello bilan munosabatlari Roma'da o'ynab yurgan davrlardayoq yomonlashib bo'lgan Cassanoning taqdirini yakunda aynan Capello hal qiladi. Italiyalik mutaxassis Cassano xarid qilinganidan ko'p o'tmay tarkibga keladi va yakunda vatandoshini Zaxira o'rindig'ida qoldiradi. Bu holatni Capello futbolchi ortiqcha vazn muammosi va yomon sport formasida ekanligi bilan izohlaydi. Yakunda Cassano jamoani tark etadi va Sampdoriyaga yo'l oladi. Argentinalik himoyachi Walter Samuel esa Cassano kabi Roma tarkibidan Realga kelib qo'shiladi. Futbolchining transferi uchun Qirollik klubi 25 million yevrodan voz kechishiga to'g'ri keladi. Roma'da ajoyib o'yin ko'rsatgan Walter Realga kelib kutilgan natijani ko'rsata olmaydi. Bor yo'g'i bitta mavsum Real tarkibida harakat qilgan himoyachi futbolchilar bilan til topisha olmaydi va jamoani tark etadi. Braziliyalik yarim himoyachi Emerson Real tarkibiga 2006-yil Juventusdan kelib qo'shiladi. Birinchi mavsumdayoq 34 ta uchrashuvda maydonga tushgan Emerson bitta gol va 3 ta golli uzatmaga mualliflik qilgan xolos. Eslatib o'tamiz, Emerson Realda Zinedine Zidane o'rinbosari sifatida qaralgandi. Yakunda braziliyalik futbolchi o'rta chiziqda o'z o'rnini topa olmadi va jamoani tark etdi. Ana endi esa 2006-yil 26 million yevro evaziga Real tarkibiga kelib qo'shilgan Mamadou Diarra haqida so'z yuritamiz. Diarra Qirollik klubi tarkibida bor yo'g'i bitta mavsum o'rtamiyona o'yini ko'rsatdi. Keyin esa uning o'yini Real murabbiylar shtabini qoniqtirmaydi va natijada Mamadou Diarra zaxira o'rindig'idan joy oladi. 2011-yilga kelib esa Diarra Monakoga 4 million yevro evaziga sotib yuboriladi. Ispaniyaning yarim himoyachi Aser Ilaramendini esa klub Real Sociedad'dan xarid qilib oladi. 2013-yilning iyulida Qirollik klubi futbolchi bilan 6 yillik shartnomaga imzo chekadi. Ushbu transfer uchun Real salkam 39 million yevrodan voz kechishiga to'g'ri keladi. Aser jamoada Xabi Alonsoga o'rinbosar sifatida qaralgan. Alonso jarohatlar tufayli mavsum davomida ko'plab o'yinlarni o'tkazib yuborishiga to'g'ri keladi. Yakunda Qirollik klubi futbolchini ortga, aniqrog'i Real Sociedad'ga 2015-yili 15 million yevro evaziga sotib yuboradi. 2007-yili Gollandiya terma jamoasi yoshlar o'rtasidagi jahon chempionatida g'alaba qozonadi. Turnirning eng yaxshi futbolchisi sifatida esa 20 yoshli Winger Royston Drenthe tan olinadi. Natijada gollandiyalik futbolchiga Yevropaning top klublari qiziqish bildira boshlaydi. Ular orasida Kataloniyaning Barcelona klubi ham bor. Ammo Real yakunda barcha jamoalarni ortda qoldirgan holda 14 million yevro evaziga Drenthe bilan 5 yillik shartnomaga imzo chekadi. 2007-8 mavsumda Drenthe asosiy tarkib o'yinchisiga aylanadi. Hatto 3 ta gol va 2 marotaba golli uzatmaga mualliflik qiladi. Yakunda uning o'rnini ko'p holatlarda braziliyalik Marcelo egallay boshlaydi. Natijada Marcelo butunlay Drenthe'ni zaxira o'rindig'ida qoldiradi. 2007-yili Wesley Sneijder Ajax'dan Real'ga 27 million yevro evaziga kelib qo'shiladi. Dastlabki mavsumda Sneijder ajoyib o'yini ko'rsatadi. 38 ta uchrashuvda 9 ta gol va 9 marotaba assistent vazifasini bajaradi. Ikkinchi mavsumda esa avvalgi Sneijderdan hech narsa qolmaydi. Natijada birinchi yildan 10 ta kam uchrashuv o'tkazadi va bor yo'g'i 2 ta gol va golli uzatmaga mualliflik qiladi. Top 10 ligimizning ikkinchi pog'onasi esa angliyalik yarim himoyachi Jonathan Woodgate'ga nasib etdi. 2004-yil Newcastle'dan 18 million yevro evaziga kelib qo'shilgan futbolchi Ispaniyada Fernando Hierroning o'rnini bosa oladigan o'yinchi sifatida e'tirof etiladi. Ammo barchasi kutilganidek bo'lib chiqmadi. Markaz bekning tinimsiz olgan jarohatlari Woodgate'ni Realdagi faoliyatiga nuqta qo'yadi. Birinchi mavsumda angliyalik futbolchi bironta ham o'yinda ishtirok etmaydi. 2005-yildagi debyut o'yinida esa Jonathan avtogol muallifiga aylanadi va o'sha o'yinni o'zidayoq qizil kartochka olib maydonni tark etadi. Keyingi mavsumda esa barcha turnirlarni hisobga olganda 14 ta o'yin o'tkazadi. Keyinchalik Woodgate Middlesbrough tarkibiga borib qo'shiladi. Va bizning 10 ligimizda birinchi pog'ona braziliyalik yulduz Kakaga nasib etmoqda. 2009-yil Milandan Realga kelib qo'shilgan ushbu futbolchi umuman olganda transfer boshidanoq noto'g'ri bo'lgan desak adashmagan bo'lamiz. Sababi Kaka sobiq jamoasini sevishi va Milanda qolish niyati borligini ko'p marotaba takrorlagan bo'lishiga qaramasdan, moliyaviy muammolar girdobida qolgan Italiya klubi uni Realga sotib yuboradi. Sababi Real Kaka uchun 65 million yevro to'lashga tayyor edi. Boshqa o'yinchilar singari Kaka ham boshida yaxshi o'yin ko'rsatadi, keyinchalik esa u o'z o'yinini yo'qota boshladi.
belgilaydi. Uning faoliyatidagi katta o'zgarishiga birinchi navbatda 2010-yili olgan jarohati sabab bo'ladi. Natijada braziliyalik futbolchi 8 oy davomida maydonga tushmaydi. Jarohatini tiklab yana maydonga qaytgan Kaka gol urish va assistentlik qilish ishlarini davom ettiradi, ammo avvalgiday emas. Natijada 2013-yili qimmatbaho futbolchi Milanga mutlaqo bepul kelib qo'shiladi. Biz ayni damda aynan top 10 talik, ya'ni qirollik klubining omadsiz top 10 taligini sizning e'tiboringizga taqdim etdik. Davron aka, bilasizmi, nima uchun biz bu ushbu 10 talikni mana shu reytingni tuzib chiqdik? Sababi oddiy. Azar ham vaqti kelib shu reytingga tushishi mumkinmi yoki yo'q degan masalani o'rtaga tashladik va biz siz bilan lavhani namoyish etib tomosha qilishdan avval biroz aynan shu haqida suhbatlashdik. Chunki hech kim kutmagan edi ham 6 topni qo'lga kiritib qirollik klubiga kelgan Kaka qaysidir ma'noda mana shu 10 talikni boshqarishini. Va bir narsani alohida ta'kidlab o'tmoqchiman. Kaka shaxsan o'zi aynan Real tarkibiga o'tishni xohlamagan. Hech qachon xohlamagan. Buni o'zi ham aytgan. Menga Milan yoqadi va men Milanda qolishni xohlayman. Ammo o'sha vaqtda moliyaviy muammolarga duch kelgan Milan xohlaymizmi yo'qmi? O'sha siz aytgan. Liderlik sifatida e'tirof etilgan Real transferlar savdosida tomonidan taqdim etilgan summa Milanni qiziqtirmay qolmadi. Va Milan taklif etilayotgan summaga rozi bo'ldi va qaysidir ma'noda Kakaning roziligisiz, xohlaydimi yo'qmi, Realga sotib yuborildi. Va yakunda balki shu ham aynan Kakani Real tarkibida o'yinini topa olmasligi sabab bo'lgandir. O'sha Milanda Kaka ketayotgan davrda aytishimiz mumkinki, Milan jamoa sifatida juda ham kuchli edi. Va Milandan ketib turib boshqa klublarda Milanning boshqa o'yinchilari ham o'ynay olmadi. Yap qol misol Shevchenko, u ham Chelsea ga o'tib, xuddi Kaka singari umuman oldingidek o'yin ko'rsata olmay yo'q bo'lib ketgan. Shuning uchun ham o'sha davrdagi Milan jamoa sifatida bir tekisda terilgan, har bitta pozitsiyasida zo'r o'yinchilar bo'lgan jamoa sifatida kuchli edi. Bunaqa narsalar jahon futbolida ko'p bo'ladiki, jamoa sifatida kuchli o'ynagan bir klublarga ishonib qo'yib, uning yetakchilarini o'z safiga chaqirishadi, a o'sha yetakchilar sheriklarisiz hech narsa qila olmaydi. Barselonada Coutinho, misol uchun. Sheriklari bilan Liverpulda zo'r o'ynayotgandi, bu yerda Barselonada yurishmayapti. Bunaqa misollar juda ko'p, ulardan biri. Neymar mumkin Paris Saint-Germain'da. Misol uchun. U ham to'ppa-to'g'ri Messi hamda Suarez bilan uchalasi to'xtatib bo'lmas uchlik edi. Alohida olib qaraganda mana Cavani bilan bir-biriga teskari. Umuman birinchi kundanoq Cavani bilan teskari bo'ldi. Ana undan keyin tarkibga Mbappe qo'shildi. Xullas Mbappe, Cavani bugungi kunda aytishimiz mumkinki, umuman butun hujum chizig'i bugungi kunda Mbappeni soyasida. O'sha uchun ham eng aqlli futbolchi hozirgi kunda Muhammad Salah. Negaki u o'tgan mavsumda dahshat o'ynab qo'ygan. Oltin to'pga da'vogar darajasiga chiqib ketdi. Hamma Realga o'tadi, Barsaga o'tadi, o'tga o'tadi, Buyog'ga o'tadi degan taxminlar bildirdi. Salah nima qildi? Qoldi. Qoldi va Chempionlar Ligasini yutdi. Eng aqlli qarorni Salah chiqar. O'sha payt pulga qiziqib, o'sha payt haligi transferlarga uchib, top klubga qiziqib, misol uchun o'sha Real yoki Barselona nomdor jamoaga qiziqqanda, o'sha darajada u yoqda o'ynay olmasligi ham mumkin edi birinchidan, ikkinchidan Liverpool ham yuta olmasligi mumkin edi Chempionlar Ligasini. Aytmoqchimanki, uchlik sifatida bular ham mana Salah to'g'ri iste'dod bo'yicha qolganlardan ajralib turadi, ammo Liverpoolning muvaffaqiyati hujumdagi. Bu faqat Salah, faqat Mane yo Firmino emas, uchalasi birga o'ynashdi. O'sha bitta klubda qolishi va eng qizig'i Salah o'sha o'tgan yilgi natijasini bu yil ham takrorlay oldi. Ya'ni u vaqtinchalik omadi keldi. Shunday gaplar bo'ldi. Endi bu mavsumda Salahni omadi kelib qoldi degan fikrlar bildirganlar bo'ldi. Va kelasi mavsumda Salahni biz shu o'yinini ko'ramizmi? Bir mavsumli o'yinchi. Yo'q, bir mavsumli o'yinchi qayerdandir bir chiqib qoldi, bo'ldi. Kelasi mavsum bo'lmaydi deganlar fikr bildirganlar bo'ldi. Shunaqa fikr ham va o'sha bitta jamoada qolgani, o'sha tarkibni klub saqlab qolgani, o'sha uchlikni yanada sayqallashtirgani, qizig'i Salahga qarshi o'ynashni hamma bilib oldi. O'tgan mavsum kutilmagan edi. Salahga qarshi bu mavsum hamma individual o'ynashni boshladi. Uning yopilishi natijasida bu yerda Mane zo'r bo'lib keldi. Ya'ni uchlik sifatida stabil o'yin ko'rsatadigan mana shunday jamoalarda
bittasini o'rnini bittasi bosib ketishi bu katta plus. O'sha yana agar Neymar, Messi va Suarez uchligini eslaydigan bo'lsak, vaqti-vaqti bilan Neymar ochilib ketib qolardi. Vaqti-vaqti bilan Suarez gollar urib ketib qolardi. Endi Messi eng barqaror orasida. Va Realda ham endi o'sha Bale o'tgan mavsumda Ronaldo, Bale va Benzema ham yomon bo'lmagan, uchinchi. Yaxshi trio bo'lgan. Keyin sekin-sekin o'sha Bale'ning pasayish natijasida trio sal o'xshashni boshladi. O'sha boshida eslaymiz, o'sha Bale'ning tezligi juda ham bir tezkor futbolchiligi ko'plab hollarda aynan hujum chizig'ida qo'l kelayotgani va bugungi kunda hozircha siz o'sha dastur avvalda aytib o'tganingizdek, Benzema bir amallab jamoani tortib yuribdi. Hattoki Zidane ham aytdi. Yetadi bo'ldi Benzemani tanqid qilish. Eng qizig'i jamoa to'purari aynan shu Benzema bo'ladi. Shu Benzema gol uryaptiki, jamoa qanday bo'lmasin bir amallab ochko qo'liga kiritayapti deb. Hozirgi kunda aynan o'sha qanotda ikkita tezkor hujumchi va markazda yakunlovchi hujumchi bilan o'ynayotgan taktik sxemalar qo'l kelmoqda. Ya'ni Real haqida gap ochilgani uchun aytib o'tyapman. O'sha Azarning kelishi, Ronaldoning chapdagi pozitsiyasini egallashi bu uchlikning to'ldirilishiga hali bilmadim, balki Bale'ning o'rniga boshqa bir futbolchi ham taklif etilishi. Savolni bermoqchi edim. Mbappe kelishi mumkin misol uchun. Agar Mbappe keladigan bo'lsa, Azar, Mbappe va markazda Yoyovich yo Benzema o'ynab, mana shunday Benzema qoladi deb o'ylaysizmi? Bu Zidane vatandoshi bo'lgan uchun emas, aniq bilaman. Xo'sh, Benzema hozirgi Realning ramziga aylanib bo'ldi. Uni mana nechta murabbiy kelib ketdi, Benzemani hech kim tushunmaydi. Lekin qachonlardir Raul ham yoki bo'lmasa Kasilis ham Realni ramziga aylanib ulgurdi. Ular o'sha yosh nuqtai nazardan o'sha pikdan tushib bo'lib ketishdi-yu. A Benzema hali tushmadi, hali o'ynaydi yana 1-2 mavsum. Nechta mavsum taxminan? Siz taxmin balki kelayotgan mavsumdan keyin yo'q, oxirgisi emas u, o'sha yaxshi formadagi oxirgisi. Demak, bu mavzuga yakun yasaymiz. Hurmatli xonimlar va janoblar, Offside ko'rsatuvi Davron Fayziyev studiyamiz mehmoni va biz aynan Azarni transferi va omadsiz top 10 ta transfer va so'zsiz Azar ushbu ro'yxatga kirishi mumkinmi yoki yo'q va hozirgi Realni hujum chizig'idagi vaziyatga oydinlik kiritib oldik. Xo'sh, Davron aka, endi siz bilan keling bir 10 talik tuzamiz. Biz hozir 10 ta futbolchini e'tiboringizga havola etdik. Bu Real bilan bog'liq edi. Bu safar umuman dunyoning turli klublaridan kelib chiqqan holda tuzamiz. Balki O'zbekiston chempionatidan ham kimdir hozir mana shu ro'yxatga sizning nazaringizda, sizning fikringiz bo'yicha kirish ham mumkin. Demak, hurmatli tomoshabinlar, Offside ko'rsatuvida texnika jihatidan juda ham kuchli bo'lgan 10 talik Davron Fayziyev nigohida. Boshladik. Demak, kimni 10-chi o'ringa kimni olamiz? Aniqlik kiritib olishimiz kerak, Ibrohim, ya'ni bugungi kun futbolchilarimi yoki umuman keling aniqlik kiritamiz. So'nggi 20 yil deymiz. Oh, so'nggi 20. Bu yerda juda ham kuchli futbolchilar bor. Shaxsan men ushbu ro'yxatga Alessandro Del Piero, Pirlo, Zidane, Figo, xosa yana Realga texnika deganda, masalan, o'sha fint, aldab o'tish, shunga o'xshash texnikami? Keling, uyg'unlashtiramiz. Shu shunaqa tuzaylikki, xohlasangiz keling, o'sha aldab o'tish, xohlasangiz jarima zarbalarini bajarish bo'yicha. Xo'p, bitta narsa, so'nggi 20 yilni olamiz. Xo'p, lekin so'nggi 20 yilga kirmaydigan yana bitta futbolchini qo'shaman baribir. Bu hozirgi yoki undan avvalroq, avvalroq o'ynagan. Unda eshitamiz. Texnika deganda men xohlaymizmi yo'qmi, ko'z oldimga Maradona keladi. Men uni texnika bo'yicha o'sha top ustasi deymiz, top ustasi, topni boshqarish ustasi bo'yicha haligi ustoz maestro deymiz. Maestro deb bemalol aytishimiz mumkin. Misol uchun Pele qirol, haqiqiy qirol. Gol urish, golni his etish universallik bo'yicha Pelega yetadigani yo'q. Lekin top bilan ishlash bo'yicha texnika haqida gap ketganda Maradonaga hozirgi kunda misol uchun Messi tenglashdi. Ammo shu 10 talikka uni ham baribir kiritib o'tishimiz kerak. Kelishdik. Unda 10-chi o'rindan boshlaymiz. Demak, hurmatli tomoshabinlar, aynan Davron Fayziyev 10-chi o'rinda kimni ko'rmoqdilar? Mayli, reyting ketdi. O'zimizning o'yinchilar ham bo'lsam bu ro'yxatda deyman. Negaki, baribir
o'zimizning futbol. Menga juda ham qiziq, tomoshabinlarga ham qiziq. Maradona ro'yxatga kiritilgan 10 talikda menga qiziq o'zbekistonlik futbolchilardan. Masalan, o'zbekistonlik futbolchilar nimaga qo'shmoqchiman? Sababini tushuntirib o'taman, Ibrohim. Bizda har doim emas, ko'pincha o'zim ham hali sharhlovchilik qilishdan oldin yoshligimda hayron bo'lardimki, nega futbolchilar ishonch bilan raqibni aldashga bormaydi? Ya'ni to'p qabul qildimi, iloji boricha shu tezroq o'zidan xolis tursa, shunaqa narsa bo'lardi oldin psixologiyada to'p bilan ishlashga muammo. Buni keyin chuqurroq o'ylab qaraganda o'sha avval yoshligidan murabbiylar xato qilsa, urushib, so'kib, qiynab tajagandan keyin keyin shu to'p men kimi qo'ya qolsin degan qo'rquv qadar shu maydonda bor-ku, lekin to'pdan qochib yursa. Ana shu narsani biz so'nggi 5-6 yil ichida yosh futbolchilarimiz yo'qotishdi. Aksincha bizning jamoalar texnika bo'yicha zo'r bo'ldi. Individual mahorat bo'yicha va aynan bugungi kunda to'pni olgandan keyin nimadir bir element ko'rsata oladigan o'yinchi bu Jaloliddin Masharipov. Shaxsan menga ham qiziq, hozir juda ham qiziq bu birinchi o'rinda, birinchi reytingni birinchi pog'onasida kim bo'ladi degan savol meni juda ham qiziqtiryapti. Bu 10-o'rin. 10-o'rin Jaloliddin Masharipov. Jaloliddin Masharipov aynan to'p 10 taligimizga start beradi. Ha, endi Ibrohim, men bu savolni to'g'risi kutmagandim. Shuning uchun ham bu savolga yo'l-yo'lakay xayolim kelgan futbolchilar bilan javob beraman. Mabodo kimni esdan chiqarsam, eslay olmasam, yordam berib yuborasiz. Va reytingimda kimlardir qolib ketsa, muxlislar to'g'ri tushunishadi degan umiddaman. 9-o'rinda kim bizda? Neymar. Neymar. Demak, Paris Saint-Germain vakili so'nggi vaqtda u darajada omadi chopmayotgan, jarohatlar girdobidan chiqa olmayotgan. Ammo bu texnika haqida. Media olamida o'zining tushunarsiz ahvoli, holatlari bilan mashhur Neymar. Demak, texnika albatta bu meni shaxsiy fikrim edi. 8-o'rin. Bergkampni olaylik. Alisher hozir yoningizda bo'lganda xafa bo'lardi. Xafa bo'lardi. Yo'q, ochiq nima xafa bo'lardi, bilasizmi? Objektiv yondosh. Nega xafa bo'lardi, bilasizmi? Deniz Bergkamp birinchi o'rin. Tarixda biz eng zo'r o'yinchi. Hattoki ko'rsatuvimizga Deniz Bergkamp Arsenal libosida keldi. Alisher Uzoqov studiyamizga derdi. Deniz Bergkamp birinchi bo'ldi, boshqa yo'q derdi hozir. Alisher, agar bizni kuzatayotgan bo'lsangiz xafa bo'lish yo'q, bu Davron Fayziyevning fikrlari. 8-o'rinda Deniz Bergkamp. 7-o'rinda. 7-o'ringa Owenni qo'shgan bo'lardim. Michael Owen, uning texnikasi menga yoqadigan tomoni, u tez yugurish jarayonida fint ishlatardi. Bu kamdan kam uchraydigan xususiyat. Masalan, sekin kelib turib, to'pni o'ziga to'g'rilab turib, aldash bor. Maksimal tezlikda yugurib ketayotganda haligi manevrlar qilish boshqa. Owen mana shu jihat bo'yicha 10-taligimizda 7-o'rinni Michael Owen, angliyalik futbolchi qo'lga kiritmoqda. 6-o'ringa o'tamiz. Yo, qiziq bo'ldi. Borgan sari qiziq bo'lib boryapti, sababi haqiqatan shaxsan menga ham qiziq. Fayziyev 6-o'rin. Raul. Raul. Qirollik klubining yetakchi futbolchisi bugun 6-o'rinda. Kuchli 5-talikka start beramiz. 5-o'rin braziliyalik Ronaldo. To'xtang. Texnika bo'yicha ketyapti, texnika bo'yicha. Ronaldoning ham texnikasi yaxshi. Hozir Maradona chiqib ketadigan o'xshaydi. Ana bu yo'q, endi undan ham qiziq bo'lyapti. Sizni hozir yig'ib qo'ygan 5 ta futbolchingizda orasida Maradonaga kerak. Maradonani biz ramziy bir o'sha 11 haligi 20 yilga kirmaydigan alohida bir o'yinchi sifatida, texnika ramzi sifatida alohida o'rin Maradona. Ya'ni hech qanday o'ringa ega bo'lmaydigan ramziy deb beramiz. Qolgan 10 talik ketaveradi. Qolgan 10 talik ketaveradi. Kelishdik. Nechaga keldi? 3-li 5 talik. Hozir shubhamki, ikkilanib qoldingiz. Braziliyalik Ronaldo yo Portugaliyalik Ronaldo? Ronaldo yoki Ronaldo, qaysi birini tanlaymiz? Keling, Portugaliyalik. Yevropa, Janubiy Amerika deylik. Hozir sababini ham tushuntirib o'taman, chunki Ronaldoning muxlislari juda ko'p e'tiroz bildirishi mumkin. Men tushuntirib o'taman. İltimos qilamiz. Agarda kimdir uyida mabodo mana shu fikrdan keyin teleekranlar sinsa, men aybim yo'q. Yo'q, muxlislar bu fikrlar Davron Fayziyevdan bildirilmoqda. Muxlislar juda yaxshi tushunadiki, Krishtianoning eng zo'r jihati bu texnika emas. Uning gol mashinasi ekanligi. Har qanaqa vaziyat bosh bilan bo'ladimi, jarima maydonchasi ichidami, tashqaridan tepib
gol sezish qobiliyati uning eng ustun jihati. Ayniqsa bugungi kunda u oldingidek haligi driblinglarni ko'p ishlatmaydi. U jarima maydonchasi ichidagi to'pni eng yaxshi his etadigan futbolchi. Bu bo'yicha unga teng keladigani yo'q. Ammo texnika haqida gap ketganda Cristiano o'sha individual 2-3 ta o'yinchini aldab o'tish, shunga o'xshash masalalarni shu o'ringa qo'ygan bo'ladi. Bilasizmi? Yana ham intriga oshmoqda. Ronaldo chiqib ketdi. Ya'ni kuchli 5-talik 5-chi pog'onani band etmoqda. Bu yog'i kim bo'ladi? Hozir yana bitta futbolchi qoldi. U qaysi o'rinda ekanligi hozir hammani qiziqtirayotgan bo'lsa ajab emas. Eng asosiysi Barsa muxlislari xursand. Ronaldo 5-chi o'rinda va ular kutishmoqda Messi nechi. Hozir agar unaqa solishtiradigan bo'lsak, bu boshqacha ro'y. Yo'q, bu meni shaxsiy fikrim, Bu boshqa masalada. Bu boshqa masala. Qaysi biri kuchliroq degan narsa ketmayapti bu yerda. Endi bilasiz. Qaysi birining texnikasi yaxshi? Bilasiz. Barsa va Real muxlislari uchun bunaqa tushuncha yo'q. Ya'ni texnika yo'q. Barsa uchun Messi kuchli, yaxshi, Real uchun yaxshi, yaxshi tushunadiganlar uchun bordi, hali ham farq, yaxshi tushunadigan gap nima haqida ketayotgani. 5-chi o'rin Cristiano Ronaldo, 4-chi o'rin Braziliyalik Ronaldo. Braziliyalik Ronaldo 4-chi o'rinda. 4-chi o'rinda. Ochig'i meni juda ham hayratda qoldirdingiz. Har holda Braziliyalik Ronaldo o'z vaqtida yana bilmadim. Xo'p. 3-chi kuchli uchtalik bronza, kumush, oltinga o'tamiz. Messi. Aha, ana endi Messiga ham yetib keldik. Barselona muxlislari. Ajab emas, ertaga ijtimoiy tarmoqda mana shu mavzu yana Barsa Real bahsiga, ya'ni muxlislari bahsiga sabab bo'lsa, O'zbekistonlik bo'lsa bu xato bo'ladi. Bu xato bo'ladi. Sabab bo'lishi mumkin. Mumkin, lekin bu xato bo'ladi. Chunki bu yerda kim kuchli gap ketmayapti. Texnika hamma tushunib turibdi. Hop, texnikasi kuchli deb beryapmiz. O'z-o'zidan nima kelib chiqadi? O'z-o'zidan shunday tushuniladi. Ya'ni mayli, siz kuchli deb fikr bildirishmas, aytishadi, ko'rdinglarmi, mana Messi hech bo'lmasa 3-chi o'rinda, texnikasi kuchliroq ekan. Bu Davron Fayziyev fikrlari, davom etamiz. 2-chi o'rin biz Zidane. Ana endi davomini ham aytish mumkin. Messidan keyin Zidane bo'ldi degan fikrlar yana ilgari suriladi. 2-chi o'rin Zidane va biz to'xtang. Meni nazarimda siz shu darajada olib keldingizki, Messi bir bo'ladi o'ylagan. Ana endi Messi 3-chi o'rinda, Zidane 2-chi o'rinda, 1-chi o'rinda. Sal yaxshilab hozir shov-shuv bo'ladi. Hozir shov-shuv bo'lishi aniq. Shov-shuv yo'q, takrorlanmas texnika egasi 1-chi o'rinda. To'xtang. Agar to'g'risaysa, bosh harfi uni ham R'dan boshlanadi. To'g'ri. Bosh harfi R'dan boshlanadi, bu Ronaldinho. Ronaldinho, haqli ravishda. Bu fikrga 100% qo'shilaman va yana bir narsani aytishim mumkin. Baribir Barsa muxlislari xursand. Endi bilmadim, bu Barsa Real yig'ishtiraylik. Bilasizmi, individual bitta o'yinchini mahoratini olaylik. Real Barsani unutaylik. O'zi har kuni shu mavzu, har kuni shu savol, har kuni shu Real bilan Barsadan boshqa butun dunyo futboli bor-ku. Futbolni qirralari ko'p, futbolni tahlil qiladigan, yaxshilab bahs olib boradigan, yaxshilab suhbatlashadigan mavzular juda ko'p. Uni faqat Real va Barsa mavzusi bilan kichkinalashtirib, faqat shu bahs bilan bir-birini ko'nglini xira qilish bu xato. Futbolni maza qilib ko'rish uchun sal kengroq olish kerak. Eng qizig'i men Realga ham, Barselonaga ham muxlis emasman. O'shanga bu 10-taligimiz Realni ham olib tashlaylik, Barsani ham olib tashlaylik. Unutinglar, o'sha Messi ham, Ronaldo ham, Zidane, Ronaldinho hammasi qaysi formada o'ynashini ham chetga surib qo'yinglar-da. Bitta inson, Xudo tomonidan berilgan unga iste'dod va uni ro'yobga chiqarishda, to'p bilan muomala qilishda texnika, Realni ham, Barsani ham xayoldan chiqarib tashladim va shunchaki to'pni oldim, o'sha o'yinchini oldim va to'p bilan qilishi mumkin bo'lgan har xatti-harakatlarni olgan holda hech kim bugungi kunda bunday qila olmaydi. Tuzdim. Bugungi kunda Ronaldinhoning harakatlarini takrorlash bu juda ham u fantastik o'yinchi va Ronaldinhoning bir gapi bor. Men go'zal emasman, lekin meni harakatlarim barchani maftun etadi degan so'zlarni aytib o'tgan. Bu Ronaldinhoning so'zlari. Men go'zal emasman, meni harakatlarim lekin barchani maftun etadi. Bundan kelib chiqadigan bo'lsak, Ronaldinhoning o'zi ham biladi maydonda kim bo'lganini. Bir so'z bilan aytganda, ajoyib o'yinchilik uchun kattakon rahmat deyman. Lekin bu biz tomonidan tuzilayotgan reytinglar yakuni emas. Bizda yana 5-talik bor. Bu 5-talik ana endi esa noodatiy 5-talik. Bunaqasi endi kamdan-kam hollarda tuziladi. Davron Fayziyev,
sizin fikrinizce hangi mavsumda porlaydigan 5'te darvoza bor? Porlaydigan. Porlaydigan. Yani yoshini farqi yo'q. Farqi yo'q. Porlaydigan. Bu yerda o'rinlagan ham ajratish qiyin-da. Mana 5ta, oddiy 5ta darvoza bor sana deylik. Ederson. Alisson, Kepa. Oblak. Hamda De Gea'ni ham bar qo'shgan bo'lardi. Nima uchun De Gea'ni eshitmayapman? Nima o'xshaydi? Mana shu 5 tani ajratgan bo'lardim. Bular birinchidan tanlaganlarim yosh. Va hozirgi kunda shunaqangi bir o'sishga erishib boryapti. Stabil. To'g'ri, De Gea'da omadsiz mavsum bo'ldi-yu, biroq hozir uning ham jamoa almashtirishi borasida gap-so'zlar yuribdi. Agar jamoasini almashtiradigan bo'lsa, balki uning o'ziga ham bir yangi nima deydi, cho'qqini zabt etishga niyat, intilish paydo bo'ladi. Va Yan Oblak ham almashi kutilyapti. O'shaning uchun Oblakni ham qo'shdim. O'zi juda zo'r darvozabon. Mana shu 5 tani keyingi mavsumda stabil o'yin ko'rsatsa kerak degan fikrdaman. Kelishdik. Ana endi esa oxirgi. Bilasizmi, siz bilan reytinglar tuzishimizning sababi siz yil davomida o'sha kuchli 5 talikni chempionatlarni sharhlab bordingiz. Kuzatib bordingiz, ba'zilarini sharhladingiz. Umuman xabardorsiz. Va sharhlovchi sifatida, mutaxassis sifatida sizdan bemalol mana shu fikrlarni olyapmiz. Aynan reytinglar borasida. Savol quyidagicha. Yakuniga yetgan mavsumda har bitta ligani eng zo'r o'yinchi sifatida kimni ta'kidlay olasiz? Har bitta liga top 5 talikda. Top 5 talikdami? Xo'p, Fransiyadan boshlaydigan bo'lsak, shubhasiz Mbappe. Mbappe. Demak, Fransiyada Mbappe. Angliyada Angliyada qiyin. Angliya qiyin qo'yadigan vaziyat, Angliya juda ham qiyin. Javoblar ko'p. Van Dijk. Van Dijk Ispaniya La Ligaga o'tamiz. Messi. So'zsiz Messi. Endi shunaqa bo'lishi ham kutilgandi. Germaniya Bundesligani muntazam kuzatib borish menda imkon yo'q edi, chunki tur bo'ladigan paytlarda men o'yin sharhlayotgan bo'laman va o'z-o'zidan parallel ravishda o'tayotgan biz translyatsiya qilmaydigan chempionatni ko'rish imkoni kamroq. Taxmin qilamiz. Sancho. Sancho. Kelishdik. Demak, Bundesligada Sancho va bizda A seriya qolmoqda. Yangi jamoaga kelib turib liderga aylangani uchun Ronaldo. Demak, Italiya A seriyasida Davron Fayziyevning fikricha yakuniga yetgan mavsumda aynan Cristiano Ronaldo A seriyaning eng zo'r futbolchi sifatida tan olindi. Mani fikrimcha shunaqa. Buyog'i bo'ldi. Ana endi esa dastur so'ngida har bir mehmonimizga shart bor. Buning uchun biz stadionga chiqamiz. Bejizga biz sizga kelayotganingizni aytmadik. O'zingiz bilan o'sha sport formalaringizni, futbolkalaringizni, butsi, shu kiyimlaringizni olib keling deb. Sababi biz stadionga chiqamiz. Stadionda esa sizga bitta shart tayyorlab qo'yilgan. Aynan o'sha yerda ko'rsatuvimizni davom ettiramiz va aynan o'sha yerda yakunlaymiz. Kelishdik? Kelishdik. Bo'lmasa, hamma stadionga aylanglar. Bo'ldi, bu yerda to'xtatamiz. Kayfiyatlar. Alo darajadagi umiddaman va nima deyishim mumkin? O'yinimiz sharti juda ham oddiy. Juda ham oson. Endi siz ochiqchasiga biz ko'rsatuvimiz davomida qaysi jamoa muxlisi ekanligingizni aytish niyatida edik-ku, lekin buni iloji bo'lmadi. Bu sir yana sirligicha saqlanib qoldi. Lekin qaysi jamoa muxlisi bo'lishingizdan qat'iy nazar, o'sha jamoa muxlisiga xos tarzda bugun shartimizni bajarib berasiz degan umiddamiz. Harakat qilamiz. Tayyormisiz? Ketdik. Evet, darvoza tomon yo'l olamiz. İkkita nuqtada to'p turibdi. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, birinchisi 11 metrlik jarima zarbasi, ikkinchisi esa aynan jarima maydonchasidan shundoq biroz uzoqroqda, ya'ni chiziqda joylashgan. Sizni qiladigan ishingiz. To'pni ushlaymiz.
va 15 marotaba aylanasiz to'pni atrofida tez. Va darhol yugurib kelgan holda 11 metrlik jarima zarbasini amalga oshiramiz. Iloji yo'q. Darvozada menman. Hattoki ba'zi hollarda aniq aytishim mumkin, men ham bo'lishim shart emas. Menimcha bunday holatlar to'p kiritish qiyin. Lekin o'yin sharti shunisi bilan qiziq. Avu muvozanat butunlay ishdan chiqadi 15 marta. Hattoki bilasizmi? Davron aka, siz sport sharhlovchisiz va siz bu narsani bilasiz. Mashg'ulotlar davomida professional futbolchilar ham aynan ushbu mashg'ulotni o'tkazishadi. Umid qilamanki, bugun a'lo darajada uddalay olasiz. Suhbat zo'r bo'ldi. Juda kulgili ahvolga tushmayman degan umiddaman. Endi bu yog'i sizni sport formangizga tegishli yoki yo'q bo'lgan formam. Nima deyman? Boshladik azizlar, Davron Fayziyev qarshaklar ostida biz mamnuniyat ila to'pni oldiga taklif etamiz. Ibrohim Ahmedov darvozada. Demak, bir martami? 5 to'r urinish. Birinchisi ketdi. 1 2 3 4 5 6 7 tezroq tezroq 8 9 10 tezroq 11 12 13 14 tezroq yuguramiz ketdi yuguramiz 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 tezroq yoqimda sekin kelib hisob o'tmadi ya birinchisiga birinchisiga qo'yil qolmasdan iloji yo'q. Ochig'ini aytsam, ikkita aylanishdan so'ng shaxsan men shu bu to'pga qadar yetib kela olmayman. Buni tan olaman. Bir uni olma. Bitta urinishda bitta gol. Lekin hisobga olmasligim kerak edi. Nega? Sababi siz sekin yurib keldingiz. Tez harakat. Bu umrimda qilmagan ish. Shuning uchun ham biz ushbu shartni sizga taqdim etyapmiz. Tezroq harakat qilamiz. Boshladik, ketdi. Demak, Davron Fayziyevni tezroq yugurib kelishi. Endi baribir bitta xato bo'lish kerak. Hech bo'lmaganda bitta xato bo'lish kerak. Bu siz hech ham iloj yo'q. 1-1. 1-1, 1-1. Yaxshi imkoniyat. Davron Fayziyev. Davron Fayziyev 11 metrlik jarima zarbasini amalga oshirish uchun tayyor. Bilasizmi? Sizdan-ku futbolchi chiqmoqda. Afsuski mendan nima uchundir yaxshi darvozabon chiqmayapti. Eng qiyini tepish emas, eng qiyini shu to'pgacha yetib borish ekan. To'pgacha yetib borish qiyinligini biz juda ham bilamiz, shuning uchun sharti shundan iborat. Eng qizig'i qimillamasdan turib xansirab qoldim. Sezyapsizmi? Faqatgina darvozada turibman bo'lmasa. Endi Fayziyev hozirgi holatini tasavvur qilyapman. Davom etamiz. Davron Fayziyev muxlislari qo'llab-quvvatlaymiz. Ha, to'xtab qolinadi albatta bunday holatlarda. Mana biz sizga. Kech bo'lmaganda bitta to'pni qaytarishni uddasidan chiqdim. Super save. Eng asosiysi hozir to'pgacha yetib borish. Davron Fayziyevning zarbasi va Mana buni zarba desa bo'ladi. Mana buni haliga aytadiku, qushchalar boshimizni egamiz, to'p kelyapti degan gap mana shu hozirgi vaziyatga har tomonlama mos keladi. Oxiriga kelib xayoli kelib qo'y, Azamat Abduraimov gol nishonlash uslubi bo'lardi. Afsuski siz golni hali darvozaga to'p kirmasdan oldin nishonladingiz, shuning uchun ham to'p darvozaga kirgani yo'q. Gandiraylashni yashirish uslubi ekan bu. Nima deyishimiz mumkin? Bir so'z bilan aytganda, ishtirok uchun sizga kattakon rahmat deyman. Charchamadingizmi? Biz tomoshabinlarimizga marhamat, charchamadingizmi? Charchamay bo'ladimi? Yo, eng qizig'i darvozada turib qimillamasdan men charchab qoldim. Sizning harakatingiz menga ham yuqdi. Bir so'z bilan aytganda, oson ekan? Yo'q. Sharhlash osonroq-a bundan. Sharhlash oson albatta. Maydonda mana bunaqa issiqda, havoda yugurib endi tasavvur qilyapmiz. Siz mana sharhlovchi sifatida aynan tomoshabinlarga mana shu holatni tushuntirib bersangiz, ya'ni stadionda o'rindiqda o'tirib yoki bo'lmasa muzdek kinoxonada, issiqqina xonada o'tirib, atrofida choy, suv ichib o'yin ko'radigan va kamida futbolchilarni biroz bo'lsa-da ajoyib so'zlar bilan eng murakkabi to'g'risini aytganda aynan mana shu hozir biz to'pni atrofida aylanib o'zimizni yo'qotib qo'ydik. Muvozanatimizni yo'qotib qo'ydik. Futbolchilar nimadan yo'qotadi? Stadiondagi muxlislar, bosim, natija bosimi, shuncha tayyorgarlik ko'rib keldi. Bu imtihonga o'xshash narsa-da. Shunga futbolchilarga qiyinroq deyishimiz mumkin. Lekin uddalasa bo'lar ekan, ikkita gol urdimu? Ikkita gol, 5 to'r urinishda ikkita gol. Nima deyishimiz mumkin? Davron Fayziyev bugungi ofsayd ko'rsatuvi mehmoni. Ishtirok uchun sizga rahmat deymiz. Sharhda faqatgina omadlar. Ajoyib uchrashuvlar va sizdan har doimgidek sifatli sharhlarni kutishda davom etamiz.
Salomat bo'ling. Ferrari sotib olib nima qilasiz? Agarda uni Fiat kabi haydasangiz. Zlatan Ibrahimovich. Efirda ofsayd ko'rsatuv edi. Futbol TV'ni kuzatishda davom eting.